Agrar soha iqtisodiyotning drayveri bo'lishi kerak. Yer, suv, geografik joylashuv, qulay iqlim sharoiti, eng muhimi mehnat resurslari bor. Demakki, bizda 7 xazinani yanada boyitishga to'liq asos bor. O'zbekistonda aynan chorvachilik tarmog'ini rivojlantirishdik, dolzarf istiqvoli vazifani bajarishda davlatning o'zi asosiy madadkor bo'lmoqda. Joriy yilning 24 yanvar kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev parlamentga murojaati chog'ida agrar tarmoqni rivojlantirish endilikda davlat rejasidan to'liq voz kechish haqida gapirib, chorvachilik, qorakulchilik, baliqchilik, parrandachilik sohalarga alohida e'tibor qaratilishini, davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning yangi mexanizmlari joriy etilishi, xususan mazkur yo'nalishlarga ilk bor subsidiya berilishi haqida aytgan edi. Mana oradan bor yo'g'i 5 kun ham o'tmasdan prezidentimiz chorvachilik tarmog'ini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Bu qaror albatta chorvadorlarimizni orzusi edi. Mana O'zbekiston Respublikasini tarixida birinchi marta tarixiy qaror bo'ldiki, bu chorvachilikni barcha tarmoqlarini va barcha o'tdagi tadbirlarini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmlarini belgilab berildi. Chorvachilik qilish uchun nima kerak? Albatta, birinchidan arzon, kam foizli kredit kerak. Ushbu qaror bilan mana shu kredit olgan chorvadorlarni mana shu foizini kompensatsiya qilib berish ko'rsatildi. Chorvadorlar uchun ikkinchi mana shu ularda garov muammosi bor edi. Mana shu garovini ham 50%ini kafillik masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Ushbu qaror bilan respublikamizda chorvachilikni rivojlantirish respublika kengashi tashkil etilib, asosiy vazifalari quyidagilar belgilandi. Ya'ni bu respublikamizda faoliyat ko'rsatayotgan chorvachilikka ixtisoslashgan xo'jaliklarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanish, ya'ni naslli mollar yetishtirish, chorvachilik mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmini ko'paytirish hamda chorva oziqa ekin urug'chiligini rivojlantirish bo'yicha davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash. Bundan tashqari, chorvachilik faoliyati bilan shug'ullanayotgan xo'jaliklarda ilmiy asoslangan tavsiya takliflar berish, yangi innovatsion texnologiyalarni amaliyotga keng joriy etish masalalari ushbu kengashning asosiy vazifalaridan etib belgilandi. Kengashimizning yana bir asosiy vazifalaridan biri chorvachilik sohasida yangi investitsiyalarni jalb etish evasiga yangi yirik chorvachilik korxonalarini tashkil etib, ularni quvvatlarini oshirish ham belgilab qo'yilgan. Subsidiyalar, chegirmalar, soliq imtiyozlari, ozuqa bazasiga qulay sharoitlar yaratish. Bunday imkoniyatlardan endilikda chorvadorlarning ham kosasi oqaradi. Demak, O'zbekistonda chorvachilikning yangi davri boshlandi. Qisqacha tahlillarga o'tamiz. Hozirda respublikamizda 12.6 million bosh qoramol mavjud bo'lsa, shundan 400 ming boshi, ya'ni 3.1% sof naslli. 3.6 million, ya'ni 28.6% zoti yaxshilangan. 8.6 million boshi, ya'ni 68.3% mahalliy zotli qoramollar bo'lib, 21.3 million bosh qo'y va echki bor. Yaylovlarimiz yildan yilga naslli zotlar bilan boyib boryapti. Fikrimizni raqamlar bilan ifodalaymiz. 2018 yilda 18.4 ming bosh naslli qoramol, 7.420 ming bosh naslli qo'y va echki, 1.530 ming dona naslli jo'ja keltirilgan bo'lsa, 2019 yilda 29.6 ming bosh naslli qoramol, 13.851 ming bosh qo'y va echki, 1.625 ming dona naslli jo'ja xorijdan olib kelingan. Demak, chorvachilik importida o'sish dinamikasi kuzatiladi. Shu o'rinda aytish kerakki, har bir bosh naslli qoramolning o'rtacha narxi 2.200-2.500 dollar, qo'y 156 dollar, echki 264 dollar. Nasli jo'ja esa 6.2 dollarga to'g'ri kelyapti. Naslchilikka yillar davomida e'tibor qaratilmaganligi tufayli jaydari mollarimiz yanada maydalashib, kam sut beradigan bo'lib qolgan. Aslida zotdor mollarni olib kelib, o'zimizga moslashtirish ayni davr talabi. Bu haqiqiy innovatsion yondashuv bo'ladi. Bo'lmadi deganda ham xuddi o'sha mehnat xarajat hisobiga ikki barobar ko'p sut va go'sht olish imkoniyati aniq.
Bu borada jahon tajribasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bugun dunyodagi aksariyat rivojlangan davlatlar chorvadorlari uzluksiz subsidiya hisobiga kengaytirilib boriladi. Misol uchun Rossiyada 25 ming rubl evaziga import qilingan bir bosh nasli qoramolning 1 kilogram tirik vazniga 60 rubl, ya'ni 4 million so'm. Qozog'istonda esa Yevropadan import qilingan bir bosh nasli qoramolga 225 ming tenge, 5.6 million so'm. Mustaqil davlatlari hamdo'stligi mamlakatlardan import qilingan bir bosh nasli qoramolga 150 ming tenge, ya'ni 3.7 million so'm subsidiya ajratiladi. Ushbu omillarni inobatga olgan holda prezidentimiz qaroriga ko'ra naslchilik xo'jaliklari tomonidan sotilgan qoramolning har bir boshiga 1 million so'm, import nasldor bir bosh qoramol uchun 2 million so'm, import qilingan nasldor qo'y va echkining har bir boshiga 400 ming so'mdan subsidiya ajratilyapti. Men dunyoning ko'p davlatlarida chorvachilik sohasida ekspert sifatida faoliyat olib borganman va dunyoning turli davlatlarida chorvachilik tarmog'idagi islohotlarning bir qanchasiga guvoh bo'lganman. Bugun prezidentingiz Shavkat Mirziyoyev imzolagan qaror mohiyatiga keladigan bo'lsam, albatta o'zbek chorvadorlari uchun ana shu imtiyozdan keng ko'lamda foydalanish imkoniyati mavjud. Ya'niki, o'zbek hamkasblarimiz davlat imtiyozidan unumli foydalana olsa, yaqin kelajakda chorvachilik tarmog'ida yoki chorva mahsulotlari ishlab chiqarishda yangiliklarni amalga oshira oladi. Germaniyada qishloq xo'jaligi uchun texnologiyalar ishlab chiqaruvchi katta oilaviy kompaniya vakili sifatida men bugun Sharqiy Yevropa va Markaziy Osiyo mamlakatlarida savdo uchun mas'ulman. Bugungi imkoniyatdan foydalanib, o'zbekistonlik fermerlarni sohadagi yangi o'zgarishlarni boshlab beruvchi, aynan ularni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan prezident qarori bilan qutlamoqchiman. Biz bugun O'zbekistonda aynan go'sht va go'sht mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha katta salohiyatni ko'rmoqdamiz. Bu nafaqat ichki bozor, balki qo'shni mamlakatlarni chorvachilik mahsulotlari bilan ta'minlashda katta ahamiyatga egadir. Luqmai halol, parhezbob baliq go'shtini hozir bozor rastalaridan istagancha topishimiz mumkin. Bu baliq yetishtiruvchilari va uni biznes sifatida qayta ishlovchilar ko'payayotganligidan dalolat. Biz aynan ona baliq naslchiligi bilan shug'ullanadigan korxonadamiz. Genetika mo'jizalari qo'limizdagi xazina. O'zbekistonda ayni paytda 5 turdagi baliqlar yetishtiriladi. Mana shu qo'limdagi osetr balig'i bakra. Vazni 4 kilo chiqadi. Odatda bunday baliqlar jahonning faqat mashhur okeanlarida, dengizlarda urishtiriladi. Lekin bizning tadbirkorlarimiz intensiv usulda mana shu baliqlarni yetkazishyapti aholi dasturxoniga. Baliq yetishtirishda bizda birinchilar qatorida o'z respublikamizda intensiv yetishtirish yo'lini yo'lga qo'yganmiz. Ko'rib turganingizdek, baliq hovuzlarida va sadok moslamalarimizda baliq yetishtiramiz. Asosan bizda xo'jaligimiz tomonidan noyob turdagi, ya'ni osetr turkumiga va lasos turkumiga taalluqli bo'lgan baliqlarni yetishtiramiz. Tarmoq rivojini mutaxassislar aynan intensiv shakl orqali baliq urchitish bilan bog'lashyapti. Imkon qadar qulay va samarador uslub. Jahon ishlab chiqaruvchilari aynan shunday uslubga allaqachon o'tib ketishgan. Bizning bu boradagi ko'rsatkichlarimiz esa u qadar ijobiy emas. Ayni paytda mamlakatimizdagi 578 ming gektarning 38 ming gektari, ya'ni 6% sun'iy havzalar hisoblanadi. Va aynan ushbu havzalarning atigi 242 gektari, ya'ni 0.6% maydonidagina intensiv usulda baliqchilik xo'jaliklari tashkil etilgan. Mazkur qarorga ko'ra, intensiv usulda yetishtirilgan 1 tonna baliq mahsuloti uchun 1 million so'm, xuddi shunday 1 dona nasldor ona baliqga sarflangan 3.5 million so'mgacha bo'lgan xarajatlarni 50% miqdorida to'lab beriladi. Qaror meni nazarimda ayni vaqtda qabul qilindi deb hisoblayman, sababi bizning respublikamizda qishloq xo'jaligini subsidiya bilan ta'minlash bu hali bo'lmagan tariximizda. Qarorga muvofiq 1 tonna yetishtirilgan baliq uchun 1 million so'm miqdorida subsidiya ajratish ko'zda tutilgan yoki olib kirilmayotgan ona baliqlarni, noyob turdagi ona baliqlarni subsidiya qilish bu respublikamizda baliqchilik rivojlantirishga juda katta turtki bo'ladi. Bizga kirib kelgan mana shu intensiv usulda yetishtiruvchi qimmatbaho baliq turlari xorijdan olib kirilganda asosan diploid formada, ya'ni bular nasl bermaydigan ikra va lichinka holatda olib kelinadi, faqat tovar sifatida biz yetishtirish yo'lga qo'yilgan edi asosan. Endi bu qaror asosida bizda xorijdan ona baliqlar olib kirish yo'lga qo'yiladi. Bulardan o'zimizning sharoitimizda, o'zimizning inkubatsiya sexlarida nasl olish
jarayoni yo'lga qo'yiladi. O'rta Chirchiq tumanidagi tashlandiq bo'lib yotgan mana bu joyni yosh tadbirkorning olib biznes boshlaganiga unchalik ko'p bo'lmadi. Qariyb 50 gektarlik maydon asta-sekin tartibga keltirilib, parrandachilik fabrikalari xat ko'tara boshladi. Yiliga 35-40 million dona inkubatsion broiler tuxumi yetkazib beriladi. Yevropadan keltirilgan nasli tovuqlar fabrikasi uchun 50 milliarddan oshiq mablag' sarflandi. Albatta, bilgan kishiga parrandachilik bu oson ish emas. O'ziga xos ikir-chikirlari ko'p. Hoy barakallaga non pishmaydi. Chetdan keltirilgan nasli import jo'jalar o'zini tutib ketishi ham tavakkal aslida. Hatto havoning namligi yorug'likning me'yorida bo'lishi ham alohida ahamiyatga ega. Nasli ona tovuq jo'jalari 6 oy kecha-yu kunduz jiddiy parvarish qilingandan so'nggina tuxumga kiradi. Avtomatik boshqariladigan fabrika. Bu yerdagi barcha ma'lumotlar mana shu kichkina monitorda namoyon. 31,5 daraja havo harorati, 60% namlik. 4 kunlik nasli ona jo'jalar parvarish qilinyapti. Demakki, tadbirkor ushbu jo'jalarni 4 kun avval import hisobiga belgilagan bo'lgan. Ushbu texnichida agarda 10 ming dona nasli jo'jalar parvarish qilinayotganligini hisobga olsak, yangi qarorga ko'ra tadbirkor 90 million so'm subsidiya olish imkoniyatiga ega. Yangi qarorga asosan har bitta olib kirilgan nasli jo'ja uchun ham davlatimiz tomonidan subsidiya berilgan 9 ming so'm har bir boshi uchun. Bu ma'lumotki tarixiy voqea. Bu soha vakillari juda ham xursand, men ham shu bizlar ham juda ham xursandmiz chunki subsidiyalar, bu chegirmalar bizani shu mahsulotimizni sifatini yanada oshirishga, mahsulotimizni turlarini oshirishga, yangi bozorlarni zabt etish uchun bizga bir quvvat bo'ladi, bir dalda bo'ladi deb o'ylayman. Chunki hozir bu subsidiyalar tadbirkorni quvvatlagan xarajatini, risklarni kamaytirib boryapti. Umuman olganda 2020 yilda mahalliy xo'jaliklarning nasldor qoramollar sotib olishi uchun 10 milliard so'm miqdorida. Import qilinadigan nasldor qoramollar uchun 40 milliard so'm. Chetdan olib kelinadigan nasldor qo'y va echkilar uchun 6 milliard so'mdan subsidiyalar berilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, intensiv usulda donna yetishtirilgan baliq uchun 69.3 milliard so'm, import qilingan nasli ona baliq uchun 3.7 milliard so'm va nasli jo'jalar uchun 18.8 milliard so'm subsidiya ajratiladi. Ohangaron tumanini chorvachilik tumaniga aylantirish bo'yicha qaror chiqarildi va shuning natijasida 23 ta loyiha tanlab olinib, shu loyihalar natijasida biz 45 mingcha chetdan qoramol olib kelishimiz kerak. 60 mingga yaqin qo'y nasllı qo'ylarni olib kelishni biz rejalashtirib oldik. Albatta, qaror bizga juda ham malham bo'ldi. Kreditlarga kompensatsiya berilyapti. Hatto o'sha kreditlarni 50%gacha kafillik berilyaptiki, bu fermerlarimizga yoki bo'lmasa o'sha tadbirkorlarimizga juda ham qo'llab-quvvatlaydi degan narsa. Bundan tashqari, sohani kompleks rivojlantirish uchun ham qator yengilliklar, imtiyozlar va aniq chora-tadbirlar belgilab qo'yilyapti. O'tgan yilda respublikada jami 853 ta chorvachilik loyihalari, 79 ta yirik suvchilik va 72 ta burdoqchilik korxonalari ishga tushirilgan bo'lsa, joriy yilda chorvachilik, parrandachilik, baliqchilik va qo'yonchilik sohalarida umumiy qiymati 442 million dollarlik 132 ta investitsiya loyihalari shakllantirildi. Shu bilan birga Qoraqalpog'iston Respublikasining 4 ta Qo'ng'irot, Bo'zatov, Taxtako'pir, Mo'ynoq tumanlarida joriy yilda 186.8 milliard so'mdan ortiq 14.4 ming bosh chorva qoramollari boqishga mo'ljallangan loyihalar amalga oshiriladi. Ayni paytda Qo'ng'irot tumanida chorvachilik kooperatsiyasi asosida 20 milliard so'mlik majmua qurilishi boshlandi. 35 gektar maydondagi kooperativ fermada 1200 bosh qoramol boqiladi. 3 ta sexi va bitta o'quv markazi xat ko'taradi. Hudud bo'yicha prezidentning alohida qarori asosida Qoraqalpog'istonda fermerchilik kooperativlar harakati jonlanib ketdi. Galdagi muhim maqsad Orol bo'yi hududi yaylovlarini nasllı zotdor chorva bilan to'ldirish. Bu subsidiya mamlakat tarafidan ulkan yordam bo'lib hisoblanadi. Bizlarning fermerlarimizga ulkan mumkinchilik tug'dirtadi. Yetinga kunimizda shu subsidiya orqali bizlar mallarımızga kerek bolgan preparatlarni alumizga ol yerde mallarning rationlarini yaxshilab ko'taru har kezde laboratoriya orqali mallarni so veterinariya kompleksinda birgalikda so tekshiruv yurgizilishini
ahamiyat bo'ladi. Ozuqa bazasini ta'minlash bu chorvachilikning oltin va muhim qoidalaridan biri. Shuning uchun qarorda ushbu masalaga ham alohida e'tibor qaratilgan. Xususan, bu yil 1 million 33 ming gektar paxta maydonlari hisobidan 103 undan 3 ming gektarga beda ekiladi. Buning uchun 2 undan 1 ming tonna beda urug'i zaxirasi yaratiladi. 103 undan 3 ming gektar maydonda bedani 4-5 marta urib olish hisobidan 4.5 million tonnagacha kuk massa jamg'arish hisobiga 70-75 ming tonna tan narxi arzon go'sht yetishtirish imkoniyati paydo bo'ladi. Albatta, chorva hadisini bilganga koni boylik. Bugun fermer tikkan 1 million pul uzoq bilan 2 yilda foydaga aylanadi deyishmoqda mutaxassislar. Naslchilikka berilayotgan davlat e'tibori, aniq strategiya, sohani qo'llab-quvvatlashga qaratilgan amaliy tadbirlar bu yaqin kelajakda serdaromad chorvani ko'paytiribgina qolmasdan O'zbekistonni yuqori sifatli go'sht va sut mahsulotlari bo'yicha eksportyor davlatlar safidan joy olishiga zamin yaratadi.